Silosni bayga bosilgan ekan, Obidjon Hop, aka. bu yerga mana silosimiz bosilgan. Hop. Nechiga necha edi bu? 5 ga 4 joyga 5 ga bosilgan. 4 10 joy, tonna. 10 tonna. Свежий turadi mana Свежий salafanda. turibdi ekan inshaalloh. Qo'ya Hammasi. maza qilib yeydi, jonivorni qarangda. Maza qiladi. Keyin tagi salafani mana ikki tomondan o'ralgan bo'ladi, o'rta ochiq bo'ladi. Nimagaki nami o'zini o'zi tortadi. Chirib ketmabdi hammasi. Yo'q, Свежий hammasi holatda. mana. To'xtab turing, mana shu makkalari ham turibdi ekan. Свежий mana makkalari bilan turadi. Hamma joyi zo'r holatda ekan. 30 litrlikmi bu qozon? Ha, bu 30 litrlik qozonimiz 5 kilo makka, 10 kilo bug'doy 5 kilo tashlaymiz. makka, 10 kilo. Mana shunda to'la bo'ladi. Mana. To'la Suvini bo'ladi. to'ldirib quyish kerak. Suvni to'ldirib. Abitgacha qaynasa yetadimi bu? Abitgacha qaynasa yetadi. Abitgacha O'shanda qaynasa buni yetadi. To'ladi qozon bilan, Qozon toshadi. to'ladi, 2 mana. kunlik ovqati bo'ladi mana. Kunlik ovqati. Yaxshilab Shishagan, qaynasa effekti shishadi yaxshi mana. ekan. Effekti zo'r bo'ladi. Yozda buni qoplab qo'yish kerak ekan, Ha, aka. yozda buni qoplab qo'yiladi. Eng qizig'i mana qarangda. Mana. O'zi kambag'aldan bo'y qiladigan mana shu narsa plyusi bo'ladi-da. O'tin tomonlama, gaz tomonlama расход qilmaysiz. Bu cho'nchakka foyda. Cho'nchakka Nimagaki foyda. 500 mingga o'tinni sotib olib qaynatmaysiz. Buni o'zini shunday solib qo'yasiz, O'zi miltillab yemni abitgacha, pishiraveradi. ha. Tagini ham olvormaydi, tez To'g'ri. qaynavermaydi. To'g'ri. Miltillab qaynaydi, maza bo'ladi. Maza O'zidan bo'ladi. o'zi chiqaradi. Qo'ydi qiyi. Qo'ydi. Shuni yozda Hammasini ko'chirib olib qo'yasiz. Qoplab qo'yilgan ekan, ha? Qoplab qo'yasiz. Effekti yaxshi. Xudo Bir xohlasa. qopingiz ham ajati yo'qqa yetadi. To'g'ri. Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimizning ashadiy obunachilari, bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalarimiz, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Inshaalloh akalar, bugungi ham chiroyli video obzor bor. Inshaalloh qo'y baqishda, uy sharoitida oson usullarini sizlarga xudo xohlasa mana shu Obidjon akamiz bilan yetkazib o'tamiz. Videoni boshidan bittadan like bosib, kanalda yangilar obuna bo'lib turasizlar. Inshaalloh manfaatli video qilishga harakat qilamiz akalar. Xudo xohlasa oson usulda uy sharoitida qo'yiladi, qanday boqish kerak, nimalarni bersa tezroq effekt beradi deb so'ragan akalarimizga qo'ldan kelganicha mana shu akamiz bilan yoritib beramiz. Xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab turasizlar. Assalomu alaykum Obidjon aka. Alaykum assalom, bayramdan Sizmisiz, keling, charchamang, yaxshimisiz? mazangiz yaxshimi? Mazangiz yaxshimi? Assalomu Rahmat, alaykum barak. obunachilar. Hammani Alloh baraka bersin chorvasiga. Inshaalloh hammani qo'rasi shunaqa 100 vosh, 50 vosh qo'ylar bo'laversin. Xudo Rahmat xohlasa aka. bugun manfaatli video bo'ladi degan umiddaman. O't erinmasin, o'tkazmasin videoni. Oxirigacha ko'rib turishadi, Alloh Ko'ringlar, xohlasa. O'zlaringga plyus bo'ladi, minus bo'lmaydi hech qachon. To'g'ri. Biz o'sha talabdorimiz, bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlasalar biz videolarimizni boshladik inshaalloh. Xudo xohlasa qo'ylarimiz mana 30 ta soni. Batafsil yetkazib o'tiramiz, Batafsil ha? ma'lumotini beramiz, Xudo Ketdik. xohlasa. Hop, Obidjon aka, biz boshlayveramiz. Mana shu qo'rangizdan boshlaylik. Xudo xohlasa qo'ra qurib, endi qo'y boqaman degan yangi bu chorvaga kirib kelgan akalarimizga Ha. noldan tushuntirib ketsa yaxshi bo'ladi. Qo'ramiz necha metr aka bu общий? Qo'ramiz mana shu 40 ta qo'yga moslashgan. 40 ta qo'yga Ha, mo'ljallangan. Uzunasi 15 metr. 15 metr mana akalar. Uzunasi 15 metr. 15 metr ekan, xudo xohlasa. Qo'rani ichi eniga 2,5 toza, 2,5. Ichi 2,5. 2,5, mana yo'lagimiz 1,5. Yo'lagi Chunki, 1,5 ha, akalar, xudo xohlasa. Xotirjam mana yerda yemini, hashagini aralashtirib bergani sharoiti zakonni qilib qo'yilgan. To'g'ri, Bo'yi sharoitlar ham- qilib ketilgan ekan. Hop, 4 metrga qo'yilgan. Bo'yi 4 metr ekan. Hop, ichi 2,5 qo'y turadigan yeri akalar. Hop, yo'lagi 1,5 metr, Endi 4 uzunasiga 15 metr. qo'yganimizni hisobi bu yozgi kunida, qish kunida havo aylanishi apparatiga bo'lsin. Gazlanib ketmaydi. Ko'p Gazlanmasligi uchun qo'y fortichkani har Mana. 1,5 metrga qo'yganmiz. Mana И akalar. Tagida ham qo'yganmiz. Endi qo'ylar to'sib turibdi, har bittasi 1,5 Tagida ham bor? Ha, trubadan qo'yib ketganmiz. Mana mana akalar. Trubalardan. Ko'rib turibsizlar, Havo bo'lsin, aylansin. Tagida ham mana dimoxodlar qo'yib ketilgan ekan, Dimoxodlarni xudo xohlasa. qo'yilgan. Inshaalloh. Hop. Hamma sharoit qilib ketilgan ekan, ha, Sharoitlar o'xirlar ham. qilingan. Mana o'xirlarni ham chiroyligidan latokda qo'yganmiz. Mana. Tagini ko'targanmiz aka? Tagini mana betonni qo'yganmiz. Buni qo'yganimiz hisobi qo'ydi go'nga bu yoqqa chiqmasligi uchun. To'g'ri. Qiyimiz ko'tarilganda qiyini olib tashlanadi yana. Osonroq bo'ladi, Osonroq xudo xohlasa. Xudo xohlasa 30 sent ko'tarilgan ekan ha tagi. Ha, tagi 30 sent. 30 sent ko'tarilgan ekan akalar, qo'ylarni tagi xudo xohlasa. Pastda bo'lib qolmaydi qo'ylar. Egilib qolmasligi To'g'ri. uchun oxirida ham ko'tarilgan. Oxirida ham Qo'yni ko'tarilgan. Gavdasi pastga egilib ketmasligi uchun. Mana qo'ylarni holati. Mana. Inshaalloh. Bular sovliq ekan ha? Bular sovliq, soni 20 ta. Partiya partiya qilib buni katta qilib qo'yilgan. Nimagaki? Klitka klitka qilib bo'lib qo'ygansiz, xudo xohlasa. Bo'g'ozligi uchun. Mana bo'g'oz qo'ylar ekan 20 ta. Hop, o'shanda 20 ta narigi sal kichikroq ekan, 40 ta qo'yga mo'ljallagan ekansiz, qo'ramiz xudo xohlasa. Qo'ra 40 taga mo'ljallangan. Hozir 40 taga 30 ta. mo'ljallangan. Hop, bayda sovliq ha? Bu yerda sovliq. 20 tami bular? Ha. Hammasi bo'g'oz. Bo'g'oz. Xudo xohlasa mana. Yem yeyishi, hop. 2 mahal yemaydi. Bularni oziqlanishi 2 mahal yemaydi, ha? Ikki oziqlanishi 2 mahal yemaydi, 2 mahal silos bilan kepak yeydi. Silos bilan kepak. Ertalabda mana shularga mana shu tog'oramizda, mana shu tog'oramiz. Necha litrlik taxminan bu? Mana shu 10 litrda. 10 litr, ha. 10 litrlik. Mana shu idishchamiz mana metka qilib qo'yilganda, hamma metka qoladi o'zicha. Mana To'g'ri. shu. Mana Bitta shunda- kosami, Kosa. piyolami? Endi mana shu. Mana shunda mana shu 20 taga kuniga 10 ta tashlayman mana shunda. 10 ta. Nima u, kepakmi? 10 ta bug'doy bilan makka. Uni ham Uni ham- ko'rsatib ha, uni ham o'tamiz ko'rsatib video davomida, o'tamiz. xudo xohlasa. Bug'doy bilan makkadan 10 ta tashlaymiz, 5 ta kepak tashlaymiz, aralashtirib, shunday mana shu 20 ta qo'yimga beramiz. Ertalabga, xudo xohlasa. Ertalabga. Hashakchi. Yeb bo'lgandan keyin ana shu tog'oramizda 2 tog'ora silos beramiz. 2 tog'ora silos yeydi. Ha, uni ham Bo'g'oz qo'yiladi. O'zini gapiryapsiz Ha, bo'g'oz hozir mana. qo'ydi o'zi. Mana Akalar. shu tog'orada 2 tog'ora silos to'kamiz. Yemini yeb bo'lgandan keyin. Yemini yeb bo'lgandan keyin. Oraliq masofasi qancha? Misol 7 da beraman deyapsiz yemini. 7 da berasizmi, 8 dami yemini? Ertalab hozir endi Kunlar uzayib ha, qoldi. kunlar ancha. nima bo'lib qoldi? Soat 7 da turiladi. Ana mana deguncha soat 8 Sakkiz da bo'ladi, qaraladi. to'g'ri. Sakkizda o'sha 9 gacha mana shu qo'yni ichidamiz. Bir Shuni soat, ichidasiz. ha, vaqt ketadi. Chorvada baraka yaxshimi aka? Chorvada baraka Tavsiya qilasiz tavsiya inshaalloh. qilamiz. Nimagaki qo'yda baraka ko'p. Qo'yda baraka Chorvada ko'p. baraka ko'p. Nimagaki mana shu qo'ylar xudo xolasa mana 20 tami bo'g'oz. Eng qizig'i buni erta bahor xudo xolasa hosilini olinadi deydi-yu. Bittadan tug'sa 40 ta bo'ladi-da. 40 ta bo'ladi. Inshaalloh, Aksariyati xudo ekizak xohlasa, tug'ib, aksariyati. ekizak Voy, tug'sa undan ham ko'p bo'lishi mumkin, xudo Undan xolasa. ham ko'p bo'lishi. Buni shuni ina bola bo'lgandan keyin olib chiqib sotasiz 40 ta qo'y. O'rniga yana yangilanaveradi. Ha, yana daromad. Partiyasini o'zgartirib qo'yaverasiz, xudo xolasa. Keyin shu bilan yem hashagini yeb olgandan keyin soat bitta 1da suv tutiladi. 13:00 da suv beriladi. Ha, soat 1da o'sha Ana. suv tutiladi. Keyin shu bilan soat 4da yana qarashga kelamiz. 4da yana Kechki soat 4 da yemini Yana yeydi. paxtor, yana Paxtor paxtor. ertalab bergan Ana, narsalarimizni yana ertalab beramiz. Qanday bergan bo'lsak, ana shundayini beramiz. Keyin shu bilan oxiri silosini tashlab kepagini berib Tuzmi aka bu? Mana tuz, abzatini turish kerak, Tuz tuz. bo'lishi kerak. Tuz mana yeb yeb mana ko'rib turibsiz. Mana shular sattanga katta-katta 10 kilolik tuz edi. Akalar, Yeb xudo xolasa tugatyapti bu mana. jonivor tili yo'q deydi. Menga suv ber, tuz ber deyolmaydi. Buni qarab O'zlaring turish kerak. Mana o'sha ko'rib turgan abzatini bo'lsalaring, yalab turadi-da. xudo xolasa ko'rib turgan bo'lsalaring, mana shu akamiz tavsiyasiga binoan, xudo xolasa mana tuz ham yonida Keyin turgan. Bayramjon, ana shu silosimizga mana somon borku, drabilkadan Somon. chiqarilgan mana. Maydalangani ekan, ha, Ha, somonni? maydalanganini o'sha silosga aralashtirib bersak, tagi Uyib ketmaydi. uyib ketmaydi. O'shasini ham aytib o'tib ketaylik obunachilarga. To'g'ri. Tagi uyib ketsa oyoq og'rib kelib chiqishi mumkin, gribol kelib kelib chiqishi mumkin. Shuni ham obunachilarga aytib ketaylik. Bu To'g'ri. birinchi partiyamiz mana boqilish sirlari mana. Xudo Xudo xolasa. xolasa qo'ylar mana 3 oyda xudo xolasa o'ziga mana shu narsa 3 oyda tanib bo'lmaydigan darajada bo'lib ketadi mana oriq g'arib. Mana To'g'ri. mana shu qo'yam. Sekin-sekin ana shuni yeb vaqtida soatida farqini o'zgartirmay qarab-qarab turilsa Ozgina mehr berib, ha, Ozgina chin mehr yurakdan, berib. ha, bu Kichkinda nima qilinadi? Hamma bekorchi. Ertalab kechqurun shu bilan vaqtini o'tkazadi, o'zi odamda ham energiyasi yaxshi To'g'ri. bo'ladi, daromadiga pul qo'shilyapti, uni o'zi his qiladi. qo'yda barakaga yaxshi aka. Qo'ydami inshaalloh, ey eshetiga ma'qullab bittadan like bosinglar. Qo'y boqmaydigan insonlar ham qo'yni boqinglar. Xudo xolasa Obidjon dagar to'g'ri aytgan ekan deysizlar. Inshaalloh. Xolasa. Xudo xolasa. Xo'p, Obidjon aka, bu qo'rada qo'chqorlar ekan, xudo Endi bu xolasa. qo'rada qo'chqorlar. Buni ajratib qo'ygan sabab bu yerda 6 ta. 6 dona. Ha. Mana. Bu tomonida 4 dona. Tomonda 4 dona. Bo'lib qo'ygan sababi nimagaki bular bir-biri bilan suzishganini o'zi odam farqlaydi-da. To'g'ri. Suzishib qo'ysa aylanib Nobud qolishi mumkin. nobud yetib Ha. qolishi mumkin. Ana shuning uchun sherigini sherigini xillab qo'yib qo'yilsa suzishmaydi. Mana ko'rib turganingizdek 6 ta suzishmaydi, boshqa qilmaydi. O'zi hammasi sherik ekan, bular. Sherik. Ha, bulari to'rttasi. Xudo Katta xolasa kichik qilib ham bularni ajratib qo'yasiz mana. tuzlari bor ekan. Tuzlari abzatini turadi. Silosi kepagini yeydi mana. Chiqindisi oxiri chiqindi chiqindisini olib turib tagiga tashlaverdilar. Tagi ketaveradi o'zi. Tagiga ketaveradi quruq nimasiga. Hop. Bular- Hop. Boqishim xuddi bularkini ham sovuqqa qanday qarayap turgan bo'lsak, ana shuni o'zi qilib O'zini beriladi. qilib qaraysiz. Qaraymiz. Mana shu 6 ta qo'chqorga 6 kasa yemini beriladi bug'doy bilan. 6 kasa. Bug'doy, makka. Qanchaga to'g'ri keladi ana shu? Bir kunda necha pul yeydi ana shu bitta qo'chqor misol? Bitta qo'chqorimiz bir kunda yeb, yem hashagi hamma yo'g'ini qarasa 5000 so'mdan yeydi. 5000 so'mdan yeydi. 4000 so'm, 5000 so'm. O'rta maksimalni olaylik 5000 so'mdan yeydi. Hop, bir oyga o'shanda 150 ming to'g'ri kelar ekan ha 150 yeyishiga. 150 ming bitta 150 qo'y. mingga to'g'ri kelganda 3 oyda tayyor bo'ladi. Boring 4 oy deylik. 500 ming, 600 ming rasxod qilasiz, lekin 600 ming effekti so'm. yaxshi. 600 ming so'm. 5 millionga olgan bo'lsangiz 5 million 600 ming so'mga tushadimi? 7 million, 7,5 million so'm sotasiz. Inshaalloh. Xudo xolasa. Effekti yaxshi. Effekti zo'r. Qo'yni o'zi bir haftada buni badanda ushlaganda odam sezadi. O'ziga yuqyaptimi, yuqmayapti. Yuqmayap turganlari ham bo'ladi-da, bu nimani hisobiga? Gijjasi bo'ladi, tish g'ijillatishi bo'ladi. To'g'ri. Yo'tali Vitamin bo'lishi mumkin. yetishmayap turgan bo'ladi. O'shasiga ham polni vitaminlik hamma narsasini olib kelib qo'yganmiz, uni ham video davomida hozir ko'rsatamiz. Bu yerda mana 4 tasi bor. Bulari ularga qaraganda jicha ozroq edi. Nisbatan bular sal kichikroq. Bular kichikroq. Necha oylik qo'zilar endi bular? Bular? Qo'zish kelgan. Ha, 6-7 oylik qo'zilar. Bularchi? Bular 8 oy, 9 oylik. 8 oy, 9 oy. Ha. Tish yorishga kelmagan ekan Yo'q, hali. hali kelmagan. Ikki oy bor Mana, ekan. Jonivorlar hali qo'zi. Mana. Jonivorlar. O'shani hisobiga bular ko'taraveradi. O'shani hisobiga bir kasadan beriladi bunga. Bu aka bitta savolda. Vohani qo'ylari shekilli adashmasam. Bular Surxondaryoni qo'ylari. Surxondaryo go'sht yo'nalishga yaxshi effekt beradi bu. Ha, go'sht yo'nalishiga bular kalta yerga yaqin polvon-polvon qo'ylar. Mana, akalar. Dumbani ham zakonni beradi, i badani tez et Go'sht oladi. yo'nalishiga Go'sht tavsiya qilasiz. yo'nalishiga tavsiya qilamiz buni. Surxondaryoni mana. Endi Liniyaga, zotga qirg'izni qo'yini tavsiya qilasizmi Ha, aka? Qirg'izni qo'ylari liniyasiga, zotga, boshqaga. To'g'ri. Nimagaki ular suyagidor, novcha-novcha, Oyoq qo'l uzun oyoq bo'ladi qo'li ular. Uzun bo'ladi. Bular go'sht yo'nalishi. Bular go'sht yo'nalishiga da xolasa. O'shaning uchun buni ham desa pulida ham tog'day farqi bor-da. Qirg'izistonni qo'yida sifati bor. Bunday mana shunday qo'zini olsangiz ham bo'lmadi deganda 8 million, 10 millionga olasiz. Buni 5 milliondan olasiz. Oddiy, qisqa qilib aytganda videomizda endi plyus minusi bo'ladi, hammasini ikir-chikirigacha mana aytib o'tyapmiz. 10 millionga bitta olmaysiz, 10 millionga ikkita tashlaysiz go'sht yo'nalishiga. 125 mingdan so'yib beraverasiz. 120 ming bo'lyaptimi? O'sha Shunaqa. nechi puldan bo'lsa so'yib berasiz. Go'sht yo'nalishiga ham Ketaveradi. bo'laveradi, ketaveradi. Effekti beradi inshaalloh, xudo xolasa. Buni abzatini tuzi turishi kerak. To'g'ri. Mana, Yem. Vitaminlarni tanishtirib o'tsangiz aka. Hop, bularni ishtahasini masalan yemay qo'ygani bo'ladi mana. Ha. Albenni olib kelamiz. Mana Mana. albenni. Har bitta qo'yga buni 10 grammli shprisda bittadan beriladi. Buni haligi bir ikkita qo'y baqsirlari qildik-da sizdan oldin ham. Misol qo'yni olgandan keyin yemga tashlashdan oldin ham bir qo'l emlayman deb aytib, siz ham shunaqa qilasizmi? Hop. Qo'yni olib kelgan kuningiz o'zi buni albenini, hamma yo'g'ini, vitaminini berib, ko'rini qig'izdirib, keyin qo'rag'a kirgizasiz. To'g'ri. Nimagaki oyog'i og'rig'i bo'lishi mumkin. Bir-biriga Bir xilda- yuqmasligi bir xilda uchun. Shamollash bo'ladi. Bir xilisda yuqmag'ani bo'ladi, bir-biriga yuqib, bu ham haligi girib sing'ani bir-biriga To'g'ri. yuqib ketadi-da. O'shaning uchun Ko'payib ketishini oldini olish oldini maqsadida olish erinmash kerak. erinmaslik kerak, to'g'ri. Shunday hammasini vaksinasini qilib tashlansa, effekt yaxshi bo'ladi. Alben beriladi ha endi Ha, ishtahasiga da xolasa. Ishtahasiga albenni beriladi. Keyin mana universal ukorimiz bor. Gijjaga, tish g'ijillatish, Mana. mana Ha, shu hammasiga, shamollashiga, yo'taliga, burni oqishiga, mana shu Ukoldan hammasi qilinadi. ukorini 5 grammdanga qilib qilib chiqiladi. Keyin bo'kib qolishi nimasiga mana gastritimiz bor. Oshqozonni tozalaydi Oshqozonniki. bu. Bo'kib Haligi qolsa. qo'yim nimaga yemayapti ekan, xomush turibdi ekan, qassob chaqiraymikin deydi-yu, unaqa emas. Shunaqa qo'ylarimiz qo'rig'i buni oxiriga kelmayaptimi, bo'kkan bo'ladi. Abzatini mana gastritga borib turib o'zini aralashma dorisi ham bor. Aralashma dorisi ham bor. Ha, o'shasini qo'shib turib 10 grammdan shprisda haydab qo'yilsa, Har bitta qo'ygan. Ha, ertalab bitta haydab qo'yiladi. Keyin kech tomon bitta haydaladi, o'zi ertasiga o'zi chiroyli bo'lib, yaxshi bo'lib qoladi. Ikki mahal. Ikki mahal qarab qo'yish kerak. To'g'ri. Shu bilan o'zi zakon bo'lib qoladi. Nabodonda ko'zi yashlanyapti deydi-da, o'shani ham aytib o'tib ketadi. Ha, ko'zi og'rib shu shamollashi. Ko'zi og'rib shamollash. Mana mana shu bitta qo'yimda ham ko'zi og'rib qolgan edi. Mana mana shu qo'yimda ham mana. Ochilib-da? Ko'rgan bo'lsa mana ochilib zakon bo'lib qoldi. Ana shunga mana mazi bor o'zini. Mana mazi bor. Bundami? Mana yozuvini ham ko'rib olishsin-da mana obunachilar. Mana akalar. Mana shu glaznoy mazidan shuni olib Ko'zga, ko'ziga, shamollashga. Shamollashga shunday qilib qo'yadi. Ertasiga o'zi qoladi. Bittasiga qoladi. Ha, Bir kunda ko'zi og'rig'i effekt yashiradi. beradi. Effekti beradi. Ko'ziga oq tushib qoldi, boshqasiga ham hammasiga effekti beradi. Beraveradi. Xudo xolasa. Mana akalar, xudo xolasa Qanaqadir savol va takliflaring bo'lsa, kommentariyada qoldirib ketinglar. Inshaalloh qo'ldan kelganicha akalar javob berishga harakat qilamiz. Xo'p, aka, buni yemini ko'rsatib o'tamizmi bir Ha, qo'l? Buni yemini hozir ko'rsatib, uni ham ko'rsatamiz. Ketdik. Xo'p, Obidjon aka, bu silosmi endi? Ha, mana buni ham bitta obunachilar endi haligi Mana boqishlarga nima qilib ketish Свежий turibdi aka. Свежий, mana silos qarangda. Dollik hammasi. Mana nimaga uyni nimasiga qilib qo'yilganda 5 ga 4 da. 5 ga 4 joyga bosilgan. Nechta 10 tonna bosgansiz bu yerga? 10 tonna bosilgan. 10 tonna 10 bosilgan. Tonnani bosib chiroyli qilib tuprog'i bilan ustini ko'mganmiz. Mana tagida ham mana salafan turish kerak. Nima Chirib hisobiga? ketmasligiga. Chirib ketmasligi. И Oldini olishga. keyin bu tomonda ham salafan bo'ladi, o'rtasida mana salafan bo'lmaydi. Nimaga bo'lmaydi? Buni silosni o'sha yozgi kunda bosganingizda suv bo'ladi. Ha. Bosgani sari suv bo'ladi. Bu hamma yoq g'ib bo'lsa chirib ketadi. O'shaning uchun buni suvi namini tortish uchun orasida ozgina mana ochiq Ochiq bo'ladi. qo'ygansiz mana, ochiq joyi. Yarim bor metr joy ochiq turadi. ekan. Xohlasa Keyin yaxshi silosimiz bosgan ekan. mana hammasi effekti zo'r turadi mana. Свежий. Свежий. Qo'ylar maza Achigani, qilib biralik yeydi. qilgani yo'q. Bahorgacha Maza qilib. yetadimi? Yarmini berib qo'yibsiz o'zi buni. Hozir yarmini yeyildi. Mana. Yarmi qoldi. Yarmi o'sha bahorgacha yetadi. Buni qo'yib qara, свежий turibdi mana. Mana. Mana qara. Chirib bir ko'panak bosmagan. Hammasi konkretно turadi. Konkretно turibdi. Ana shunga ham e'tibor berish kerak. Mana salafanni ham chiroyli qilib trombobka qilib bosilsa, Tuz qo'shasizmi, qo'shmaysizmi bunga? Tuz, somon qo'shsa ham bo'ladi. Bo'laveradi. Lekin qo'shmasa ham bo'laveradi. Qo'shmasa ham Men bo'laveradi. qo'shmaganman. Nimagaki? Ko'p chanqatadi deydi-ya, tuz qo'shsa. Tuz, somon qilsa quruq bo'lib qoladi, nami qochgandan keyin qo'ylar ko'p chanqaydan bo'lib qoladi. Buni o'zi holati bilan Suv kam bilan sug'orasiz. turibdi. O'zingizga piylisi kam sug'orasiz. Ketdi. Yemini bilan ko'rsatib bo'ladi. o'tiramiz endi aka. Yemini ko'rsatamiz. Hop. Hop, Obidjon aka, bu makka bilan bug'doyni qaynatilganimi endi Hop, bu? mana. Aka, Ha, bu qaynatilgani mana aytganimizdek, buni makkani qarang kattaligi. pishib ketibdi, ha? Bug'doyda qarang. Ko'paygan ancha. Ha. Buni nima hisobiga aytiladi? Mana qozonimiz 30 litr. 30 litr. Oddiy o'sha uy sharoitida boqadigan insonlarga tavsiyamiz 30 litr bo'lsa, 5 qop, 5 qop deyman, 5 kilo makka, 5 kilosi ha, makka, 10 kilo Ha, bug'doyni kilo. tashlasa, 10 kilo bug'doy tashlash. mana shu yarmida bo'ladi o'zi. Ha, u suv Suvni to'ldirib kuyasiz, to'ldirib kuygan qozonni bilan oxirigacha. Ha, mana shu bilan to'ladi. To'lgandan keyin shunday qaynatasiz. Ertalabda tashlab qo'ysangiz, abidga tayyor bo'ladi. Kechki tomon kechki bersangiz tomon bo'laveradi. bersa bo'laveradi. Shib, Necha kunga yetadi aka mana shu bir mana shu qozon? 2 kunga yetadi. Ana shu 40 ta qo'yga 2 kunga Ha, yetadi. 2 kunda yeb bitiradi. Nimagaki silosi bor, buni bor. Hammasi. Effekti yaxshimi aka buni ham? Effekti законно. Nimagaki Ko'pchilik o'zi shunaqa beradi, ha? Ko'pchilik nimagaki uy sharoitida bu haligi Oson usulda, oson usulda effekti ham yaxshi. hamsa tejamkorligi deydi. Tejamkor, Hali to'g'ri. pulingga baraka qo'shiladida. Nimagaki buni qurug'icha bersa ham bo'ladi. Ko'p Расход ketadi. ko'payib Расход ketadi unda. ko'payadi. To'g'ri. Расход ko'paygan bilan bu dehqondan nima unar? Расход ni kam qilib, mana shu narsani ham effektini qilib 3 oygacha qilsam uni shishadi. 3 oygacha Bir rejimda bersa, siz aytgan effektni beradi. Beradi. Nimagaki mana narsa ko'payadi. 2 barobar, 3 barobar plyus bo'ladi. Qo'ylar ham maza qilib yeydi, и uni ustiga uncha muncha qilib bo'kmaydi. Oshqozon hazm qilishi zakoni bo'ladi. Bu ayniqsa bug'doy mana siqimlaganda mana ko'rdingizmi? Siqimlaganda o'zi ezilib ketadi. Yaxshilab qaynatish kerak buni. Yaxshilab qaynatish. Yaxshilab qaynatilsa o'zi barakali bo'ladi. Kechgacha qaynatsa ham bo'laveradi. Unda vaqti mo'miy bo'lib ketsa kerak, Mo'miya zo'r. bo'lib ketadi. Qo'ylar maza qilib yuboradi, lekin abidgacha qaynatsa. Abgacha vaqtdan ham yutasiz-da. Ha. Bo'ldi. Shu Ana shu- endi beriladigan Ha, yemlar. keyin buni tagiga o'tinni pulga sotib olish ham shart emas. O'zini qiyi bor. Mana ana shuni ham ko'rsataman. Ha, bu o'tindan ham haligi nima o'tindan ham deydi? plyus bo'ladigan tarafini aytaman. O'zini o'zi qoplayveradigan O'zini o'zi haligi qoplaydi. ekanda, Nimaga? mana. Mana haligi qiyi mana oddiy qiyi mana o'zini O'zini? tagidan chiqqan narsa. Yozda ko'chirib qo'yishsa, Ha, yozda ko'chirib chiroyli qilib optog'a qo'yib qo'yilsa, qoplarga mana solib qo'yishdi, qisqa-qisqa mana. qilib o'zi lapatkida olib qo'yib qo'yiladi, quriydi. O'tinda shunday ilashtirib olgandan keyin ikkita tashlab qo'ysangiz o'zi miltillab abidgacha yonadi. O'zini o'zi qoplayveradigan darajada effekti bor, barakali Ko'rdingizmi? bor. Qo'y Hozir haqiqatan aytdimki, barakasi ko'p. somoni chiqadi chiqindilari. Oyog'ini tagiga sochib yuboriladi. To'g'ri. Nami bilan o'zi go'ngi bilan aralashadida bu. Akalar. Mana Qopga chiroyli qilib, qopga sanjob qilib solib qo'yishgan hammasini ekan. Mana. qopga solib qo'yish solib qo'yasiz mana. Sanjon sarishta qilib solib qo'yishgan ekan, inshaalloh ana shu yemni Mana tagiga somoni yoqib bilan bersalar ham boshqa bo'laveradi. o'zi junini boshqasi hammasi qiy bo'ladi. Zakon. Hammasi yonib, o'sha yemni pishirishga effekti yaxshi. Ha? O'tin tomonlama ham yutug'i bor buni. O'tinga ham pilisda. Masalan, To'g'ri. 100 mingga bitta palkani sotib olaman demaysiz, bir miroyni 500 mingga olaman demaysiz. Gaz rasxod qilmaysiz. Gaz rasxod qilmaysiz. O'zini o'zi Qoplayveradi. Effektini beraveradi degan darajada. To'g'ri, gap yo'q aka. Sizlar ham maslahatingizga inshaalloh, Xudo xolasa yangi qo'y boqaman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Xo'p, Obidjon aka, bir kunlik yeb ichishi, ukol dorisi hammasini aytib o'tdik. Obunachilarga ham manfaatli video bo'ldi degan umiddaman aka. Endi ashaytiga qo'llab-quvvatlab, bittadan like bosib, mana shu kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlarga plyus tomoni, mana shu ukamiz sizlarga yoritib berdi, gap Xudo so'z xohlasa. yo'q. Fikrlaringni, izohlaringni kommentariyada qoldiringlar. Mana boqish sirlarini o'zini o'zi qiyidan chiqadi o'tini, o'zi Mana. o'zi yeydi, hammasini mana. Mana shu narsa mana tashlanadi-da, mana tagiga tashlab qo'yiladi, ketadi-da. Ha, yozda Mana shunday. ko'chirib olishsa, Ha, bitta narsa qolib ketibdi. Oddiy suv sug'orishda ham mana shuni aytib qo'yayinda, arig'idan olib kelib shunday tutmang, shamollab qoladi-da. Bu chaynakda, mana shu chaynakda issiq suv bo'lsa, mana paqirimiz, mana shunda yarim paqir muzday suv. Issiq suvni shunday ilisangiz iliq bo'ladi. Iliq suv beraverish kerak Iliq qish suv kunida. berish kerak. Nimaga? Qo'y shamollamaydi. O'zimiz ham sovuq suv ichsak shamollamaymiz. Xuddi shunaqa. Kunida, Odam to'g'ri. sing'arini qo'yadi. Buni tili yo'q, zaboni yo'q akalar. Mehrni Menga buni berish kerak. Demaydi. Shu yerdaga manfaatli bo'lgan bo'lsa, bittadan like bosinglar. Xudo xolasa chiroyli videolar mana shu kanalda chiqaveradi. Inshaalloh to'xtash yo'q. Hammani Alloh baraka bersin. Chorvasiga mana qo'rani ham tindirib, sharoit qilinglar. Xudo xolasa 100 bosh, 200 bosh xonadonlaringda mana shunaqa qo'ylar ko'payaversin. Xudo xolasa, Obidjon aka, sizni ham chorvangizga Alloh barakasini bersin. Biz Aytganing. bizga vaqt ajratganingiz uchun, obunachilarga jichcha bo'lsa ham shu ma'lumotni ulashganingiz uchun avvalo sizga obunachilar nomidan, o'zim nomimdan rahmat aytib qolaman aka. Xudo xolasa mana shunaqa foydali maslahatlar bilan chiqib Xudo turasiz xolasa bundan inshaalloh. keyin ham yana yangiliklar bo'lsa, Xudo xolasa Qo'ldan kelgancha qo'ldan chiqarib kelgancha berasiz. chiqarib beramiz. Xudo xolasa. Akalar, biz videomizni yakunlaymiz inshaalloh. Bugungi videomiz hammaga ma'qul keldi degan umiddaman akalar. Yangi qo'y boqishni boshlagan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Bu videoni ko'rib ozgina bo'lsa ham ma'lumotga ega bo'lgan bo'lsalar, biz bundan bag'oyat xursandmiz. Inshaalloh mana shu kanalimiz yangi akalar поддержка ni qilib qo'llab-quvvatlab, laykni bosib, obuna bo'lib turasizlar. Inshaalloh sizlarga chiroyli video chiqarishda qo'y boqish sirlari bo'ladimi, chorva savdosi, hamma yo'q haqida inshaalloh qo'ldan kelganicha akalar video chiqaramiz. Просто так ozgina vaqtlaringni ketkizib ko'rib tursalaring bo'ldi. Xudo xolasa hammasi zo'r bo'laveradi. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin, hammani uyida mana qo'ylardan baqish nasib qilsin. Obidjon aka, sizga shu rahmat. Sog' Hammaga bo'lasiz ham. Chorvasiga Alloh baraka bersin. Hamisha mana shunday hamjihatlikda bo'laveraylik. Qanaqa ma'lumot bo'lsa, qo'ldan kelgancha yana obunachilarga Yetkazib dehqonlarga o'tasiz, yetkazib xudo xohlasa. beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar. Hammalaring uchun, e'tiborlaring uchun rahmat aka.